Aziz dostlar, ot uchun kerakli bo'ladigan barcha anjomlarimiz bor. Bizning manzil Samarqand shahar Registon maydonida joylashgan. Ot uchun ayillar, yopinchiqlar, egar, hamma narsamiz bor. Kelishtirib beramiz. Telefon raqamlari kodi 90-224-02-67 telefon raqamlari. Bizning manzil Samarqand shahar Registon maydonida joylashgan. Egarlarimiz narxi 1 million so'mdan. Mana qamchin, jugan, ot nuqtalarimiz bor. Kelishtirib beramiz aziz do'stlar. Bizning manzil Samarqand shaharda joylashgan. Mana kelishtirib beramiz. Assalomu alaykum aziz YouTube kuzatuvchilari. Kanalimizni qadrli obunachilar, mana Samarqand Xushravon mol bozordan videomizni boshlaymiz. Aziz do'stlar, bugungi chislomiz haftaning yakshanba kuni 27 mart chislosida videomizni boshlaymiz. Haftaning yakshanba kuni mana sotilgan qo'ylar narxidan ko'ringizlar, kanalimizga obuna bo'ling, like tugmasini bosib qo'ying. Ana qo'shqorlar. Qo'ylar narxidan boshlaymiz. Ana do'stlar. Assalomu alaykum. Qo'shqoroy champlyuksa edaman? Qo'shqoroy. Seyna senin. Mana, xo'p, mana shu qorasi 3 million so'm. Antiqa qo'ylar. Antiqa 3 million so'm, mana bunisi esa 3,5 million so'm ekan. Mana ko'ringizlar. 3,5 million deyaptilar, kelishtirib beradilar. Mana. 3,5 million kelishtirib beradilar. Mana dummasi ham bor. Semiz. Narigisi sal maydaroq ekan. Narxi 3 million. Je modda shasmi danish bu. Hammasi qo'shqora, hammasi qo'shqora ekan. Mana do'stlar, ko'ringizlar, 3 million, 3,5 million kelishtirib beraman deyshapti. Mana uzun qo'ylar, dummasi ham bor. Assalomu alaykum. Namsun. Ana maydasi, maydasi nech champli? 2 million 300 ming so'm mana maydasi. Yo'q, semiz qo'ydi. Qo'chqor semiz. Telefon nomeri to'nasmi? Xo'p, hozir amakimizni telefon raqamlari mana qo'ylarni ko'rsatamiz. Gey daman. Telefon raqamlari kodi 97lik 408 22 82. Kulağımı işitmedim. 3,5 3 million deyişapti. Kelishtirib beraman deyaptilar. 3,5 3 million. Ha, 3,5 3 million. Mana bu 27 ekan. Qimmat ekan da. 2 million 300 ming kelishtirib beraman. Endi semizda qo'ylar. Mana aziz do'stlar, telefon raqamlari bilan. Mayla sama grama. Qo'shqorchi mayda. Mana aziz do'stlar. Qo'ylar. In champul aman, assalomu alaykum. Nech pul deyapsiz? Nimagadir narxini aytishmayadilar. Mana. Xo'p, mana mayda qo'ylar. Hozir ena balasidan ham chiqarishga harakat qilamiz. Aziz do'stlar, hozir aka. Chalib ketdi aka. Yamlon hashtag moda mi? Koshko. 1 million 800 ming deyishyapti. Qo'chqor ekan mana, savdo bo'lyapti. 1 million 800 ming kelishtirib beradilar. Bunisi esa 2 million 2,5 milliondan kelishtirib beradilar. Assalomu alaykum. Aka namsun, nechal pusetun? Na, 2 million 800 ming. Qo'chqor, ha?
savluq onaqa. Savluq. Sebi. Semiz ha, savluq ekan mana moda. 2 million 800 ming kelishtirib beradilar. 2 million 800. Semiz ekan. Moda ekan. 2 million 800 kelishtirib beradilar. Bo'g'iz nemi aka? Nede bo'g'iz ne? Mana semiz savluqlardan. Rahmat aka. Mana aziz do'stlar, bolasi qo'chqor 2 million deyshyapti. Kelishtirib beradilar. Endi yangi tug'ilgan ekan ha? 5 kun bo'ldi. 5 kun bo'ldi? Ha, 5 kun bo'pti ha tug'ilganiga. Assalomu alaykum. 2 million deyshyapti, ena bola qo'y. Kelishtirib beradilar. Chamsay. 200 saat qo'shqormi? Mana bitta qo'chqor bor. Xo'p, hozir. Xo'p, mana bolasi qo'chqor 2 million 200 ming deyshyapti, kelishtirib beradilar. Moda ya? Bolasi moda. Bolasi moda. 2 million 200 ming deyshyapti, kelishtirib beradilar mana amakimiz. Mana ina bola qo'ylardan aziz do'stlar. Mana bolasi moda. 2 million 200 ming bir nima o'tib beraman deyishdilar. Inchamlik sedna. Senum 3,5 million ikkita qo'chqor, bolasi qo'chqor mana ikkita. Aziz do'stlar, mana ko'ringizlar. Bolasi ikkita qo'chqor ekan, narxi 3,5 million kelishtirib beradilar. Ikkita qo'chqor. Eng qay chaqloq shudagi? Ha? Yagafta 2 hafta gider. Ha, 2 haftalik ekan mana. 2 haftalik ekan. 2 hafta bo'lgan ekan. Bollariga mana mayda. Ikkalasi ham qo'shqor. 3,5 deyapsiz, kelishtirib berasiz. Kelishtirib berasiz. Qo'shqorlar. Bizda chamlik sey. Qancha deb? 900. Bolasi bilan. Aziz do'stlar, ena bola echkidan 900 ming bolasi bilan mana. Ena bola echkilar 900 ming so'mdan ekan, kelishtirib beradilar. Sarig'i 900 ming, qorasi 1 million ekan. Bolasi kattaroq ekan. Ko'ringizlar, kelishtirib beradilar mana. Aziz do'stlar, qorasi 1 million ekan, sarig'i 900 ming. Ena bola echkilar. Ina bola qo'y 1 million 800 ming deyishyapti, kelishtirib beradiganlar. Mana aziz do'stlar, 1 million 800 ming kelishtirib beradilar. Mana aziz obunachilar, 15 million deyishyapti. Mana bolasi erkak. Bolasi erkak. Usti bor. Urg'ochimi? Bolasi urg'ochimi? Ha, urg'ochi ekan, bolasi urg'ochi ekan mana. Mana ko'ringizlar. Uni chiletir suti bor ekan. Yaxshi sigir, 15 million deyishyapti, kelishtirib beradilar. Chiqa telefon nomeringizni aytaman. Telefon nomeringiz bormi? D'accord, ne? Agar vay bo'lsa farqingiz ne? Gel. Telefon raqamlari kodi 91lik.
299 83 83 20 mana shu sigirni egasini telefon raqamlari bolasi bir haftalik ko'ringizlar mana yaxshi sigir kelishtirib beradilar bolasi urg'ochi aziz do'stlar bozordan keyin telefon qilib murojaat qilishingiz mumkin agar mabodo sotilmasa aziz do'stlar ug'mojinlar ko'ringizlar 6.5 million bunoji 6.5 million mana yosh bunojinlardan 6.5 million sotilgan yarım milyon sotilgan. Xo'p, mana bunisi. Assalomu alaykum. 6 million 700 ekan mana. Buni ham hozir baraka bo'lib keldi mana sizga. 6 million 700 mana. 6 million 700 ga sotilibdi mana. Qunojinlar. Ichkisi tomografiyami? Aziz dostlar 6 milyon 300 Qunojin 6 milyon 300 ye sotilgan Necha deyapsiz aka? Buni Aziz dostlar Xo'p, endi novoslardan 14.5 deyishapti mana saldo bo'lyapti baraka bo'lyapti 14.5 deyishapti mana novoslar endi hozir novoslardan ko'rsatamiz 14.5 deyishapti kelishtirib beradilar mana baraka bo'lyapti do'stlar katta novoslardan aziz do'stlar mana novosimiz mana shu novosimiz 11 million kelishtirib beradilar 11 million mana ko'rsatamiz mana shu 11 million Qanday 11 million. Buni qora nechta dedingiz? 10 million 800. Bu 10 million 800 mana shu. Mana shu qora qorasi novosimiz 10 million 800 ming. Bu yondagisichi? U 11.5 million. 11.5mi? Ha. Simental bu? Ha. Mana simental, simental Gromford 11.5 million. Aziz do'stlar, mana ko'ringizlar. 11.5 million. 12. Hozir, hozir boramiz hozir. 11.5 million mana shu narxi. Ko'ringizlar. Mana bu qorasi esa 12. Qora 12 bo'libdi mana. Bu taxminan necha kilo qiladi? 200 dan ziyod go'sht qiladi. 200 dan ziyodroq go'sht qiladi aziz do'stlar mana. Ko'ringizlar. Mana novoslardan. Mana novosimiz, katta novosimiz. Narxi 11 million 200 ming bo'libdi mana. 11 million 200 ming bo'libdi novosimiz. Mana aziz do'stlar,
Mana g'unojin, buni narxini so'raganimiz yo'q, mana ko'rsatib o'tamiz. Bu g'unojin ekan. Yosh g'unojindan. Undan kelgancha mana bozorni mana Samarqand Xishrav mol bozori video qilib chiqazdik. Kanalimizga obuna bo'ling, like tugmasini bosib qo'ying. Biz mana shunday videolarni chiqarishda davom etamiz. Aziz do'stlar. Aziz do'stlar, ko'ringizlar. Katta novoslardan. Aziz do'stlar, 4 million 200 ming so'm bo'pti mana shu g'unojin. Mana bu kichalarimiz, g'unojinlarimiz har xil. Mana 13 million sotilgan. Aziz do'stlar, g'unojinlar, novoslar har xil. Bularni narxi 4 milliondan 7 milliongacha deyishyapti, kelishtirib beradilar. Samarqand Xishrav mol bozor. Thank you.